Qo'shma Shtatlar hanuz videoning haqqoniyligini tekshirayotganini aytmoqda. Agar tasdiqlansa, bu islomiy davlat rahbari Abu Bakr al-Bag'dodiyning 5 yil avval xalifalik e'lon qilgandan buyon birinchi videosi bo'ladi. Targ'ibot videosidagi shaxs Shri-Lankada yaqinda yuz bergan portlashlar ortida IShID turganini da'vo qilgan va Iroq hamda Suriyadagi mag'lubiyatlari uchun qasos olajaklarini aytgan. Abu Bakr Bag'dodiy bundan avvalgi videosini e'lon qilgan payt Islomiy davlat guruhi 88 ming kvadrat kilometr hudud yoki taqriban Iroq va Suriyaning 3dan 1ini egallab turgan edi. Ammo 2016-yilga kelib IShID chekina boshladi. 2 yil muqaddam xalifalik e'lon qilingan Mosul shahri qo'ldan boy berildi. Shu yil martida esa guruh Iroqdagi so'nggi istihkomi bo'lgan Bag'us shahridan ham mahrum bo'ldi. AQSh davlat departamenti so'zchisi Iroq va Suriyadagi hududlarning boy berilishi Islomiy davlat guruhi uchun qahshatqich, strategik va ruhiy zarba bo'lganini aytgan. Ammo so'zchiga ko'ra, kurash hali tugamagan va AQSh boshchiligidagi koalitsiya guruhni batamom mag'lubiyatga uchratish uchun IShID jangarilariga bosim o'tkazishda davom etadi.